Termiz shahridagi san'at saroyida viloyatimizda ilk bor tashkil topgan modelyerlar maktabining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbir munosabati bilan bir qator yosh dizaynerlar milliy va zamonaviy liboslar taqdimotini namoyish etishdi. İntizor Sayfiyeva viloyatdagi tadbirkor yoshlardan biri. U bir necha yildan beri dizaynerlik sohasini o'rganib, o'z ko'nikma va malakalarini oshirib kelardi. Uning tashabbuskorligi viloyatdagi yosh dizaynerlarni qo'llab-quvvatlash hamda ularning faoliyatini yanada rivojlantirishlarga zamin hozirladi. Natijada viloyatimizda modelyerlar maktabiga asos soldi. Ochilish marosimi munosabati bilan konsert dasturi tashkil qilindi. Unda dastlab tegishli tashkilot mas'ullari so'zga chiqib, yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar haqida to'xtalib o'tdi. Shuningdek, libos insonning ko'rki, u kishining nafaqat tabiiy balki estetik dedi. Har bir millatning urf-odatlari, qolaversa ijtimoiy munosabatlarini ham o'zida ifoda etish haqida ta'kidlandi. Yoshlar forumi doirasida milliy va zamonaviy liboslar namoyishi taqdim etdik. Maqsad yosh dizaynerlarimizga, yoshlarimizga milliylik uyg'unligidagi yangi zamonaviy liboslar namoyishini taqdim etish. Kelgusidagi maqsadimiz milliylik va zamonaviylik uyg'unligidagi yanada yangi liboslar to'plami yaratish. Biz hozirgi kolleksiyalarimizda etno uslubida milliylik va zamonaviylik uslublarida ishlaganmiz va bu o'zimizda milliyligimizni, o'zligimizni dunyoga tanitishga harakat qilamiz. 20 nafar ishtirokchilarining ichida Ro'zi Chorif nomidagi ixtisoslashtirilgan san'at maktabi internati dizayn fani o'qituvchisi Aziza Xatamovaning Sahro gullari Op Art Kashta nomli liboslar namoyishi eng munosibi deb topildi. Shuningdek, tadbir davomida yosh xonandalarning qo'shiqlari hamda 3-sinfli musiqa va san'at maktabi o'quvchilari tomonidan ijro etilgan raqslar tomoshabinlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Albatta, xalq turmushining boshqa sohalari singari milliy liboslarni o'rganish har bir elatning etnik tarixi va madaniyatini namoyon qilishda ahamiyatlidir.